alaykum. Assalomu alaykum. Efirda Yilnoma dasturi. Xalqimiz niyatga yarasha natija deydi. 12 oy ortda qoldi. Yil boshida juda xayrli maqsadlarni ko'zlab yeng shimargan edik. Fursat va imkon uyg'unligi bizga doim hamroh bo'lib keldiki, imkon bo'lganda vaqt bor, fursat topilganda esa imkoniyat ham muhayyo. Shunday, islohotlar shiddati bir zum bo'lsa-da tingani yo'q. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 2019-yilning oxirgi ish kunida parlament palatalari rahbarlari, hukumat a'zolari, vazirlik va idoralar mutasaddilari bilan uchrashib, yil yakunlarini sarhisob qildi va 2020-yildagi muhim vazifalarni belgilab berdi. Mamlakatimizda barcha sohalarda dadil islohotlar amalga oshirilmoqda. Iqtisodiyot tarmoqlarini zamon talablari asosida modernizatsiya qilish, hududlarning imkoniyatlarini to'la yuzaga chiqarib, aholi farovonligini oshirishga qaratilgan huquqiy hujjatlar qabul qilinmoqda. Tashabbus va takliflar qo'llab-quvvatlanib, moliyaviy tashkiliy jihatlari hal qilib berilmoqda. Bunday keng ko'lamli ishlar natijasi har bir jabhada sezilyapti. Ilgari ilojsizdek tuyulgan masalalarga yechim topilmoqda. Eng muhimi, xalqning turmush sharoitlari yaxshilanmoqda. Oddiy odamlar davlatdan, hayotdan rozi bo'layapti. Yurtimizdagi o'zgarishlarni jahon hamjamiyati ham tan olyapti. Xususan, dunyodagi eng nufuzli nashrlardan biri bo'lgan Buyuk Britaniyaning Economist jurnali O'zbekistonni 2019-yilda eng jadal islohotlarni amalga oshirgan davlat, yil mamlakati deb e'tirof etdi. Shuningdek, Jahon bankining 2019-yildagi biznes yuritish reytingida ham O'zbekiston eng ilg'or islohotchi mamlakatlar qatoridan o'rin oldi. Albatta, bular o'z-o'zidan bo'layotgani yo'q. Tinimsiz izlanish, mashaqqatli mehnat, fidoyilik va birdamlik evaziga erishilmoqda. Bunday muvaffaqiyatlar 2020-yilda ham davomli bo'lishi, yanada yaxshilanishi uchun tarmoqlar va hududlarni rivojlantirish bo'yicha qabul qilingan qarorlarni bajarib, eng yuqori natijalarni ta'minlash lozim. Davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev barchani Yangi yil bayrami bilan muborakbod etar ekan. Bugun erishgan natijalarimiz hali marra emas. Oldimizda aholimizning turmush sharoitini yanada yaxshilash, mamlakatimizning iqtisodiy qudratini oshirish, imkoniyatlardan kengroq foydalanish uchun 2020-yil sinov yili bo'lishini ta'kidladi. Albatta, yangi yilni katta bayram qilib kutamiz va bayramda yaxshi niyatlar qilish an'ana bo'lib qolgan desak, bu to'g'ri bo'ladi. Avvalambor hammalaringni kirib kelayotgan yangi yil bilan tabriklab, sihat salomatlik, eng katta narsa oilaviy baxt tilayman, xotirjamlik tilayman. Yangi yil bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Albatta, yangi yilda sarhisob qilib, mana shu 3 yillik mehnatimiz, ayniqsa mana shu 19-yilda qilgan mehnat, xalqni salgina islohotlarga ishongani, bu sizlarning mehnatlaring. Har bir sohani yangidan tashkil qilish, nechta qarorlar, farmonlar, uchrashuvlar, selektorlar o'tkazganimizda bir yil ichida eng katta maqsad muddaosi og'rimizni yengil qilish, zamonaviy boshqaruv tizimini joriy qilish. Nima uchun men sizlarni ko'proq chet elga yuboryapman? O'qish boshqa, izlanish boshqa. Lekin har birimiz o'z ko'zimiz bilan ko'rib kelib, bu dunyoga munosib bo'lib, mana shu xalqimizni ertangi kunga ishontirish bo'yicha ko'p ish qilish kerakligiga hammalaring inondilaring, ishondilaring. Hali biz birinchi qadamlarda qo'yganimizni o'zimiz yaqqol ko'rib turibmiz. Albatta, bir yilda tashqi siyosatimizda O'zbekistonda ertangi kuniga dunyo hamjamiyatini ishontirish bo'yicha juda katta qadamlar qildik. Inson huquqlari bo'yicha qilgan ishlarimiz ko'p menga aytayapti. Qoyil qoldik saylovlar bo'yicha. Qo'shnilar, boshqa davlatlar, dunyo hamjamiyati bizni juda mukammal o'rganyapti. Bizni har bir qadamimizga alohida e'tibor beryapti. Hamma vaqt aytaman, sizlarning komandalaring qanday muvaffaqiyatli, unumli, hozirgi zamonga mos qilib ishlasalaring, o'shanda natija bo'ladi. Xalqimiz ishonch bildirakon paytida rahbar ekanliklaring uchun sizlarga umid bilan qaraydi, niyat bilan qaraydi. Shu payti bitta hissiyot tuyg'usi sizlarda paydo bo'lishi kerak. Ey Xudo taolo, meni shu yo'ldan adashtirma, ko'p yillar shu hurmatga sazovor bo'lib yurayin deb
niyat qilishimiz kerak. Bu niyatga sazovor bo'lish uchun halollik, poklik, mehnatkashlik va o'z usulimizda ishlashimiz majbur biz. Zamonda o'zi shuni talab qilyapti. Shularga munosib bo'lish uchun hammamiz boshqacha ishlashimiz kerak. Biz 3 yilda juda katta tajriba orttirdik. Ayniqsa 2019-yilda ko'p islohotlarni amalga oshirish bo'yicha xatolarimizni ham sezdik. Shu xatolarni to'g'rilasak bo'ladimi, yo'qmi? Bo'ladi. Nima kerak? O'zimizdan sabr, toqat, matonat, mehnat, ilm, tajriba kerak. Agar shu narsalar bo'lmasa ekan, hech qachon biz natijaga erisha olmaymiz. Dunyo hamjamiyatida, xalqimizning oldida biz katta sinovdan o'tyapmiz. Nima bilan biz ijro organi shug'ullanyapmiz? Odamlarning dardi bilan. Ta'lim, tarbiya, ichki yo'llar, gaz, svet. Ancha yillar oldin bu tizim paydo bo'lish kerak edi. Ming afsus, bo'lmadi. Nimaga yashirdik, qarsak chaldik. Bunga hammamiz aybdormiz. Lekin shu aybni to'g'rilash bo'yicha endi agar biz o'zgarmasak, hech qachon jamiyatda muhit o'zgarmaydi. 20-yilga kirishga sizlar tayyormisizlar, yo'qmi degan savol meni qiynaydi. Ana shu qiynov hammamizni qiynasa, o'shanda qandaydir biz kelgusi yil shu kunga uchrashuvimiz natijasi boshqacharoq bo'ladi. Parlament ham nima yo'limiz ma'qul, nima yo'limiz noma'qul, qayerga boramiz, qanday to'xtaymiz va nima qilamiz degan savolga yangi kelgan deputatlar, yangi parlament o'zini ovozini bildirishi kerak. Bu yerda o'tirgan odamlarga ko'p narsa bog'liq. Yig'ilishda 2019-yilda yo'l qo'yilgan xatolardan to'g'ri xulosa chiqarib, 2020-yilga belgilangan chora-tadbirlarni amalga oshirish, mas'ul ijrochilar va muddatlarni belgilab olish zarurligi ta'kidlandi. Shuningdek, bevosita joylarga borib, ularning ijrosini tashkil qilish va doimiy nazoratini ta'minlash kerakligi aytib o'tildi. Hukumat ijro hokimiyati faoliyatini samarali tashkil etib, har bir vazirlik, davlat qo'mitasi va boshqa idoralarning 2020-yil har choragi uchun faoliyat samaradorligi ko'rsatkichlarini ishlab chiqib, ijrosini qat'iy nazoratga olish zarurligi qayd etildi. Kelgusi yilda davlat korxonalarini samarali boshqarish va iqtisodiyotda davlat ulushini kamaytirish bo'yicha jiddiy o'zgarishlar qilish zarurligi ta'kidlandi. Investitsiya dasturida infratuzilma obyektlarini qurish va ishga tushirish bo'yicha yangi tizim joriy etish, transport, ayniqsa temir yo'l va aviatsiya sohasida boshlangan islohotlarni jadallashtirish vazifasi qo'yildi. Qurilish, pudrat va loyiha bozorini tartibga solish, bu bozorda erkin raqobat muhitini va zamonaviy shaharsozlik me'yorlarini joriy etish, qurilishni arzonlashtirish bo'yicha topshiriqlar berildi. Shu bilan birga ichimlik suvi, issiqlik ta'minoti sohasidagi dolzarb vazifalarni amalga oshirish zarurligi ko'rsatib o'tildi. Makroiqtisodiy barqarorlikni ta'minlash, inflyatsiyani pasaytirish, narx-navoni shakllantirishni to'liq bozor munosabatlariga o'tkazish, erkin raqobat muhitini shakllantirish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Shuningdek, iste'mol tovarlari, ayniqsa oziq-ovqat mahsulotlarini ishlab chiqarishni kengaytirish va xarajatlarni kamaytirish orqali narx-navoning keskin oshishiga yo'l qo'ymaslik kerak. Bank tizimidagi islohotlarni davom ettirish, qulay va sifatli bank xizmatlarini kengaytirish ham muhimligi ta'kidlandi. Xalqimizda tadbirkorlik tashabbuslarini oshirish, boqimandalik kayfiyatidan xalos etish masalalariga ham e'tibor qaratildi. Yig'ilishda mamlakatimizda qulay biznes muhitini yaratish, jumladan soliq ma'murchiligini yanada takomillashtirish, axborot texnologiyalarini keng qo'llash va inson omilini maksimal qisqartirish zarurligi alohida ta'kidlandi. Davlatimiz rahbari yangi soliq kodeksidagi normalarni qisqa muddatlarda soliq to'lovchilarga batafsil tushuntirish bo'yicha tizimli tadbirlarni tashkil etish lozimligini qayd etdi. Tashqi savdo va investitsiya borasidagi ishlarni samarali tashkil etishga alohida e'tibor qaratildi. Jumladan, to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar va xorijiy kreditlarni samarali ishlatish, ularni aniq natija beradigan loyihalarga yo'naltirish, investorlar bilan manzilli ishlashni yangi bosqichga olib chiqish bo'yicha topshiriqlar berildi. Shuningdek, xorijiy tashriflar chog'ida erishilgan kelishuvlar va loyihalarni amalga oshirish yuzasidan tizimli ishlarni tashkil etib, aniq natijalarni ta'minlash zarurligi ko'rsatib o'tildi.
iqtisodiyotimizning eksport salohiyatini oshirish, eksportning tarkibi va geografiyasini diversifikatsiya qilish, yangi bozorlarga chiqish uchun tashqi savdoni tubdan takomillashtirish talab etiladi. Bojxona, standart, karantin kabi sohalarni isloh qilib, ularni tadbirkorga ko'makchiga aylantirishni taqozo etadi. Yig'ilishda ta'lim, sog'liqni saqlash, turizm va boshqa ijtimoiy sohalardagi islohotlarni izchil davom ettirish yuzasidan aniq topshiriqlar berildi. Bunda ta'limning barcha yo'nalishlari bo'yicha qabul qilingan konsepsiyalarni hayotga tatbiq etishni tashkil etish kerak. Kelgusi yilda turistlar oqimini 7,5 millionga yetkazish va xizmatlar eksportini 1,5 milliard dollardan oshirish bu sohadagi eng ustuvor vazifaligi ko'rsatib o'tildi. Yoshlarni, ayniqsa qizlarni oilaviy hayotga tayyorlashga e'tiborni kuchaytirish zarurligi qayd etildi. Prezidentimiz ta'kidlaganidek, oila oldidagi mas'uliyatni anglash, psixologik tayyorgarlik va oiladagi munosabatlarni to'g'ri o'rnatish, oilada sog'lom muhitni yarata olish zarurdir. Agrosanoat majmuiga kiruvchi tarmoq va soha rahbarlari uchun qishloq xo'jaligini rivojlantirishning 2020-2030 yillarga mo'ljallangan strategiyasi ijrosini ta'minlash kelgusi yili uchun eng ustuvor vazifa bo'lib qoladi. Bunda paxta, g'alla, sholi klasterlariga kerakli sharoitlar yaratish, yangi tizimda yuzaga keladigan muammolarni muntazam tahlil qilib, ularni bartaraf qilish lozimligi ko'rsatib o'tildi. Shuningdek, yig'ilishda neft, gaz, kimyo tarmoqlari, energetikani rivojlantirish, ushbu sohalarga xususiy sektor va investitsiyalarni faol jalb qilish, xom ashyo qazib olishni ko'paytirish bo'yicha zarur topshiriqlar berildi. Yig'ilishda belgilangan vazifalarni to'liq va sifatli amalga oshirish uchun barcha rahbarlar o'z tizimida pastga tushib, xodimlar va resurslarni maksimal darajada safarbar qilishi shartligi ko'rsatib o'tildi. Davlatimiz rahbari tomonidan ko'tarilgan masalalar yuzasidan parlament a'zolari, bosh vazir va hukumat a'zolari, davlat va jamoat tashkilotlari rahbarlari yig'ilishda so'zga chiqib, berilgan topshiriqlarni sifatli bajarish bo'yicha sohalarda tizimli ishlarni yo'lga qo'yishlarini ta'kidladilar. Prezidentimiz qayd etganidek, bu vatan bizniki. Uni hech kim chetdan kelib obod qilib bermaydi. Farzandlarimiz, jonajon vatanimiz uchun bugun harakat qilmasak, ertaga kech bo'ladi. Xalqni oldidagi mana shu burchimni bajarishga sizlar kamarabasta bo'lyapsizlar. Oilalaringga borib, mana nomimdan meni tashakkurimni, meni minnatdorchiligimni aytsalaring, men sizlardan rozi bo'laman. Nimaga aytsangiz, 19-yil oson yil bo'lmadi. Og'ir, qiyin, mashaqqatli yil bo'ldi. Shuncha investitsiya olib kirish, shuncha eksport qilish, bu g'alabamiz bu. Mumkin ekan qilsa, lekin bu ham birinchi qadamimiz. Biz bir oilamiz. Oilamizning mustahkamligi, tinchlik, xotirjamligi izlanishda kelgusi kunimizga, kelgusi yilimizga mustahkam qadam qo'yishga, xato qilishga haqqimiz yo'qligidan dalolat. Shuning uchun men sizlar bilan bugun uchrashib, mana shu yana bir marta rahmat aytib, sizlarga minnatdorchilik bildirib, sizlar bilan ko'p yillari ishlash hammamizga nasib etishini, ilohim xalqimiz tinch, omon, mana shunday bizni qo'llab-quvvatlagan jonajon xalqimizga yana bir marta ta'zim aytib, rahmat demoqchiman. Sizlardan salginagina mehnat, mashaqqat, qiynash, intilish qoldi. Ana shuni orttirgan tajribalaring natijasida 10-15% o'zlaringni qiynasalaring yutuq boshqacha bo'ladi. O'zlaringni yo'nalishlaring bo'yicha qandaydir o'zlaring muvaffaqiyatlaring, o'zlaringga mehrlaringni qo'yib, o'zlaringni kasblaringni yaxshi ko'rsalaring, bilasizlarmi, qancha yutuqlar qilishimiz mumkin. Dunyo hamjamiyat 3 yillik faoliyatimizga bergan e'tirof bu sizlarning mehnatlaring, mashaqqatli ishlashlaring. Oliy majlisimizga bo'lgan katta murojaatimda natijadorliklarimiz yaqqol ko'rinib turishi kerak. Bizda imkoniyat katta-ku, biz ham vatanim deb, ertangi kunim deb qariyalarimizni e'zozlab, yoshlarimizni qo'limizda ko'tarib agar mehnat qilsak, albatta ana shu o'zligimizni anglash nuqtai nazardan ana shu buyuk bobo-kalonlarimizni ruhlarini shod qilamiz. Kelgusi yil sinov yili, og'ir yil.
agar shu hammamiz bir mush bo'lib ishlasak, ana shunda jonajon vatanimizni, buyuk xalqimizni rozi qilamiz va bu xalq bizdan ham rozi bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Katta rahmat sizlarga.